Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizu biz mümin musulmanlarga hitap kılıp hasaten erkeklerge ettiler ki ya mahşar al şabab, ey yaşlar, yani balagatke yetken, konu kaynaydigen, ha? Yani siz yapsınlar, bile yapsınlar. Ana şunaqa yaşlarga aytganlar ki nasihat kılıp, agar şaraitingiz bulsa, kulizden kilatken bulsa, uylaninglar degan. Uylaninglar. Çünkü bunda hakikatten ko'p yaxshiliklar bor. Uylanış diningizin qoq yarmi. Diningiz 50% hozir qimirlayotgan bo'lsa, namoz o'qib, uyoq-buyoq qilib yurgan bo'lsangiz, yana qolgan yarimtasi uylanish bilan bo'ladi-da. Va u ko'p yaxshiliklarga targ'ib qilgan. Bilasizlar, kimki uylana olmasa agar, ya'ni roza tutsin deganlar. O'sha roza shahvatni kesadi deganlar. Hadisning mazmuni shunaqa. Endi alhamdulillah bir partiya uylanib olganlar bu hadisni bilamiz deb ko'zlarini shunday qilib turishibdi. Yoshligimizda eshitganmiz bu hadislarni. Keyingisiga o'ting deb o'tirishibdi. Xo'p, uylanish deganda Alloh taolaning oyatlaridan ham misol keltirish mumkin. Endi u mashhur oyatlarni bilasizlar. Ha? Boshida aytsam, u yog'ini hamma yollagan bo'lsa ham kerak, ha? Uylaninglar deyapti Alloh taolo. Fankihu, nikohlaninglar. 2ta, 3ta, 4ta gacha ayollarga uylaninglar. Lekin agar adolat qilishdan, ya'ni qo'rqsangiz, adolat qila olmaslik bilan shubha bo'lsa, qo'rqsangiz, ya'ni mazmunan bittasi bilan kifoyalaning degan. Bittasi bilan kifoyalaning. Ana shu oyatni ilohiy kitoblarda bironta joyda aytmagan ekan Alloh taolo. Bittasi bilan kifoyalaning deb. Qolgan kitoblarda ya'ni ko'p xotinliklarga targ'ib bor. Ko'p xotinlik bo'lishga targ'ib bor. Ammo bittasi bilan kifoyalan degan oyat yo'q ekan ilohiy kitoblarda. Buni Sheyx doktor Zakir Naik, ya'ni boshqa g'ayri dinlarning kitoblarini juda chuqur bilgan olimlardan birlari aytadilarki, yer yuzida ilohiy kitoblardan faqat shu Qur'ondagina bittasi bilan kifoyalan degan oyat bor. Shunchalik daqiqlikki, adolat qila olmasang, adolatdan qo'rqsang. Endi o'z mavzu boshqa tarafga ketyapti. Endi ikkovini ham aytishimiz kerak-da. Uylanish yaxshi, targ'ib bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam targ'ib qilganlar o'zlarini ayollari bo'lgan, sahobiylarning deyarli barchalarini 2ta, 3ta, 4tadan ayollari bo'lgan. Hatto oyatlarda ishoralar bor. Men ba'zi paytda aytib qo'yaman-u. Ana shu mashhur duoda Robbana hablana min azvajina degan joyda zavjalarimizdan degan jam sig'asida kelganda, Rabbimiz bizlarga farzandlardan, zavjalardan solihlarini ato qilgin deb jam sig'asida kelgan. Demak, bu ko'p targ'iblar bor, bilamiz. Bu sunnat, sunnatni tiriltirish kerak. Ya'ni bu nima deydi? Shunaqa sunnatlar borki, o'lib ketganda, xalqlar ichida hech kim bilmaydi bu sunnatlarni. Hozir misvok bilan yursangiz vatanlarda, odamlar hayratda qolishi mumkin. Nima bu ozda bir cho'p ushlab yuribdi deb, masalan. Yo'q, qoshingizga, ko'zingizga surma sursangiz, minjalaringizga surma. Surma umuman o'lib ketgan. Hayratda qoladi, surma sursangiz agar odam bu qanaqa odam bu deydi. Boshqacha o'ylaydi. Lekin bu sunnat. Yaqinroq aytdilarki, mikrofonni bering debdilar. Mikrofonni berar ekan, yoqmayapti bu, menimcha. Singillarimiz aytayotgan ekanki, mikrofonni berar ekanman. Erkaklar yo'q deyaptilar. Ha, endi biroz sabr qilinglar singillar endi. Men mehmon desam, men sizga kelganim yo'q. Xo'p, men nima deyotgan edim o'zi? Nasihat shuki, bunga targ'ib bor, sunnat, sunnat haqida gapirayotgan edim men. O'lib ketgan sunnatlar. Mijjasiga bir 10 kishi surma sursa, agar hayratda qoladi. Shunaqami? Xuddi shunaqa. O'zingiz ikkinchisiga o'ylasangiz, agar hayratda qolyapti odamlar. Yo'q. Mijjaga surmasi qo'yganday bo'lyapti-da o'zi. Xotin bo'l. Qalang ishlaydimi sen? Sen aqling joyidami sen?
deydiganlar bo'ldi-da hozir. Nima uchun? Chunki 100 yil mobaynida bu sunnatlarni o'lib, o'ldirib, ko'mib, ustiga bir betonlab tashaganda odamlar, xalqlar. Kofirlar to'g'rog'i, lekin bizlar shunga singib ketganmiz. Lekin bundan oldin 100 yil oldin bu oddiy holat bo'lgan. Mana bobo kanonlarimizni eshitsalaringiz agar, ha, ikkita xotin, uchta xodir bo'lgan, boy bo'lgan, falon bo'lgan degan gaplarni eshitasizlar. O'sha payt hech qanaqa bu nima radikalizm, bu faloniy, pistoniy degan gaplar qo'yilmagan. Oddiy holat bo'lgan. Boshqa arab diyorlarini qarasangiz agar, oddiy holat bo'lgan ekan. Shunaqami? Bu ham hayrat qolyapti. Uchta xotin haqida gapiryapmiz. Maylimi? Xo'p. Shunday qilib bizlar nima uchun hayratda qolyapti xalqlar? Nima uchun g'alati tuyulyapti? Sunnatlar o'lib ketgan. Ana shuni tiriltirish maqsadida sekin-sekin bizlar avval o'zimiz avval ilm olishimiz kerak. Ikkinchi ayolning haq-huquqlari qanaqa? Nima qilish kerak olgandan keyin? Uni qanday haq-huquqlari bor? Boqish, masalan, adolat, hamma ikir-chikirlarni bilishimiz kerak. Xuddi boshqa bir ishni qilishdan oldin traktchilarga endi trakt bilan gapirsam, misol keltirsam yaxshiroq singiydi-ku. Masalan, trakt olmoqchi bo'lsangiz agar, yangi trakt yoki bir kompaniya ochmoqchi bo'lsangiz agar, bu yaxshilik Allohga tavakkal, davay ketdik demaysiz. Avval surishtirasiz, ko'rasiz, har xil sabablarni ushlaysiz, unga telefon qilasiz, bunga telefon qilasiz, hammani o'ylab surishtirib, 7 marta emas, 70 marta o'lchab, keyin bir kesasiz. Xuddi shunday ikkinchi ayol, uchinchi ayolni olishda ham undan ko'proq o'lchashimiz kerak aslida. Ha, sunnat bu. Gap yo'q, hech qanaqa muammo yo'q. Bu sunnat. Boshqa sunnatlar kabi. Lekin nima uchun shu sunnatga kelganda xalqlar, ko'pincha talab ilmlar yo birodarlar sekin-sekin o'qiyotganlar faqat shu sunnatga qanaqadir boshqacha qarashadi-da. Ya'ni ba'zi farzlar borki, farz bo'lib turibdi. Alloh taolo farz qilgan. O'shani qilish kerak. Uni chetga suradi-da, mana shu sunnat haqida umuman boshqacha gapiradi. Masalan, sharoiti bor, ba'zi birodarlarni bilaman, puli bor, Alloh bergan, rizqlantiryapti. Unga haj qilish farz. Qo'lida dokumenti ham bor, nimasi ham bor, sharoiti hammasi bor. Farz bu. Xuddi hozir ishani namoz vaqti bo'ldi, o'qishimiz kerak. To'xtab tur, men o'qiyman. Ertaga o'qiyman, endi o'qiyman, hozir men boshqa sunnatlarni qila olay demaysizmi? Xuddi shunaqa ba'zi ishlar bor, farz. U farzlarni chetga surib qo'yadi-da, sunnatni tiriltirish kerak deydi. Nega? Bu ham noto'g'ri-ku, shunaqami? Buni bilishimiz kerak. Ba'zi paytda farz farzandlarni tarbiyasi. Farzandlarni tarbiya qilish, ularga islomiy nima berish bir aqida axloq o'rgatish farz bo'lib turibdi oilasida. Bu farzlar hammasi chetda turadi-da, bu sunnatlarni tiriltirishimiz kerak deydi. Bu mana bu pog'onama pog'ona step by step deydi-yu. Bu noto'g'ri-ku bu ish. Shundaymi? Shuning uchun avval farzlarni qilishimiz kerak, Alloh taolo bizga amr qilgan farzlarni. Amr qilgan bu ba'zi narsalarda hayratda qolasiz. Odam ikkinchisini, uchinchisini o'yladi, lekin uyida ikkinchisiga umuman nima yo'q qoladi. Birinchisini uddalamaydigan odamlar bor. Ba'zilar umuman ishi nima? Bir ustozimiz aytib beryaptilar. O'zi deydilar, welfare'da yashaydi. Welfare. Dokumenti ajrashgan. Maqsad shuni har qanday davlat tomonidan ayoliga har xil yordamlar kelishi uchun. O'sha welfare orqasidan uyiga yashaydi, shu uyda yashaydi. Ayoliga keladigan puldan yashaydi. Yana masjidga kelib, ikkinchi ayolga uylanmoqchiman. Deyishi qiziq deyaptilar insonlar. Laba? Endi bunisini o'ylamagan ekanman. Haqiqatan lekin yana ko'proq pul kelishini istayaptilar, mumkin. Agar qalbida kir bo'lsa, agar shunaqa bo'ladi-da. Alloh ustam. Shuning uchun avval o'zimizdan, rizqimizdan, oilamizdan farzlarni qilib bo'lgandan so'ng ana sunnatlarga keyin yarashadi, targ'ib qilsa bo'ladi. Men aslida hozirgi siz va bizlar yashaydigan diyorda va bizni mentalitetda katta bo'lgan ayollarni ba'zi paytda shunaqa bir muammolari bo'ladi oilalarda.
telefon qilishadi yo kelishadi yo boraman. Juda ham shu mavzu ular uchun qattiq botib ketadigan mavzu bo'lganda, ikkinchi ayol. İkinci ayolga uylanish bir gunohi kabirada ko'riladi. Bunga sabablar bor albatta. Lekin bizlar shu sunnatlarni qilishdan avval o'zimiz avval farzga amal qilib, Alloh taolo nimaga buyurgan? Oiladan buyurgan. Shu narsani qilib, keyin qilsak inshaalloh yarashadi, barakali bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizga tavfiq bersin, ilm bersin. İlimge amal kıladigan, takvali, bir salih, davetçi, ahli ilim, ulamalar çıkarsın bizlerden. Amin. Ana şu diyarlarda hem farzanlarımızı tövbe terbiye kılıp, yakşiliklerge peşkadamlardan kılsın inşallah. Subhanakallahumma ve bihamdik ve neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve sallallahu ta'ala ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.